Zikr 9.2 ultrasi 70 kilovatlisi va lagan diskaligi, lagan diska plus orqa sideni aylanadiganligi. Mana shu orqa sideni aylanishi ham adashmasa 2000 yoki 3000 dollar atrofida turadigan dopopsiya deb eshitdim. Aynan shunaqa lagan diska orqa sideni aylanadiganligi. Mana ham oldida ikkita monitor. Ko'pchiligida bitta monitor bo'ladi. Mana bu yoqda yana monitor. Shunaqa komplektatsiyalarni 120 ming, amallab topsangiz aksiyalarda 118 ming sotishayotgan ekan. 118 ming. Lekin buni srochniga 115.900 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Ultrasi 70 kilovatlisi, lagan diskaligi, orqa sidenasi aylanadiganligi, xullas hamma opsiyasi bo'ladida. Spisa diskada yana arzonlashadi. Sideni aylanmasa yana arzonlashadi. 55 kilovatlida yana arzonlashadi. Bu eng fuli.